assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz musulmonlar bugun allohni tavfiqi bilna allohni hidoyati bina payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hadislari juda ham ko'p dono dona judo qilamiz birta birta hadislarni aytamiz tafsir tafsir qilamiz tahlil qilamiz ochiq ochiq aytamiz bugun rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarga bu hayotga ham peshvomiz ham bizlarga muallim ham bizlarga payg'ambar ham bizlarga judo ham bir birinchi inson parvardigorimiz aytadi laqad fi uswatun hasana bu payg'ambarni yo'liga sizlarga uswatun hasana bir narsani kopiya aytadilar inson dokumenti kopiya qiladi alloh aytadiki ketina payg'ambarni hayotini kopiya qilingar olinglar bu payg'ambarni hayoti bu payg'ambarni maqsad shariati shu hadisiga aytadiki hayotim sizlarga shariat payg'ambar qanaqa ka, yashiga qanaqa hayot qildi qanaqa yedi qanaqa yatdi qanaqa maqsadiga aytdi shu shariat hatto aytdiki man o'lgan vaqtiga man o'laman sizlar salovat aytasizlar maloyikani alloh vazifa bergan bu salovatni oladi meni alimga ol keladi aytadiki falon ummatning payg'ambar salovot ayt asalla alo muhammad ali muhammad valli muhamadibrohim valli ibrohim ibrohim innaka majid salovat aytamiz hadisni boshlaymiz وعن أمير المؤمنين أبي حفص أبي أبي حفص عمر بن الخطاب بن نفيل بن عبد العزى بن الرياح بن عبد الله بن قرط بن رزاح بن أدي بن كعب بن لؤي بن غالب بن قريش رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل إمرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لِلْدُنْيَا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه بخاري ومسلم مرة رضي الله عنه يقول sallallahu صلى الله عليه وسلم برخاط نعطى حفصة umar roziyallohu taolo anhu hafsani otasi payg'ambarimizni husri biladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ikkinchi amiri islomga abu bakr roziyallohu anhu birinchi bo'lgan vaqtiga umarni xalifa qildilar umar, umar roziyallohu talou anu aytadiki men quloq soldim rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilar hamma amol amallar yaxshi amallar allohni aliga qancha vaqt qabul bo'ladi qabul qilish qabul bo'lish vaqti qancha vaqt bizlarning niyatimizga shart har insonki niyati yaxshi bo'lgan vaqtiga amali qabul bo'ladi inson zamoni namoz o'qiydi aytadiki xolisanilohloh akbar macjid keladi namoz o'qiydi xolisan lilloh machid keladi namoz o'qiydi alloh yigirma yetti savob beradi agar xolisan lilloh kelmagan vaqtiga ichiga niyati yomon bo'lgan vaqtiga namoz soqit bo'ladi ammo savob olmaydi zakot ham shu sadaqa ham shu xayr ham shu ota onani hurmat qilishi shu har inson xolisan xohlisanlilloh do'stlik qiladi alo jaloaloshanu qiyomat vaqtia bu insonni qoliga shafoat beradi bu xolisan lilloh do'stlik qiladi salom xolisan xohlisalilloh qilgan vaqtiga assalomu alaykum va rahmatulloh aytgan vaqtiga otiz savob olamiz agar salom aytaman bu meni ishimni but qiladi bu meni ishimni qiladi bu maqsad qozi bu vazir bu hokim va belgan vaqtiga maqsad salom qilish biron savob yo'q soqit bo'ladi xolos niyat juda ham kerak bizlarga niyat qilasa niyat qilasa man tahorat qilaman niyat ichinga ol kelasa bu niyatni amaliga maqsadiga ijro qilasa niyat qilasak namoz o'qiyman xolislilloh niyat qilasan o'qiyman ilmga xolisalilloh Mardumga xizmat qilaman ma xolisalilloh suv olib kelaman xolisallilloh non beraman xolisaliloh mana bu inson allohni aliga ajr oladi sahoba niyat qildilar efioiya son ketdilar sahoba niyat qil ikkinchi marotaba ketdilar uchinchi marotaba Madina ketdilar alloh aytdi ke, raziyallohu anhum men ey payg'ambar sabab sahobanga man roziman ming yil yarim ming yil ketadi sahobani oti tarixga qoyadi abu bakrni oti umarni usmonni Ali alini alini oti qoyadi nima chun niyat yaxshi xolisan xolisanioh payg'ambarimiz aytadi man quloq soldim ayti rasululloh sollallohu alayhi vasallam har inson haqiqatan amal amal amallar hammasi niyatga gavo bor alo aliga yaxshi niyat qilinglar amal qabul bo'ladi har yerkak, har xotin niyat qiladi allohga yetgan vaqtiga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yetgan vaqtiga bu yo'lga hijrat qiladi keladi hidoyatga tavfiqga bu amalni niyati savobini topadi sahoba allohni yo'liga hijrat qilib makkaga Madina ketdi Payg'ambarimizning yo'lini olib ketdi hammasia kedi xizmat qilgan vaqtiga bu kunga obro' izzat sahobani qaramiz qaraymiz tarixga uhudga ketamiz sahobiyatga. yatga kattakon qabriston bor badrga ketamiz qabriston baqiyga ketamiz Hajm masalaga ketamiz shunoq ko'ramiz hammasi yatga ming yil ziyod bo'ladi o'n asr juda ham katta ziyod bo'ladi oti qoyif nima uchun niyat pok allohni yo'liga rasululloh yo'liga har inson dunyoga niyat qilgan vaqtiga topadi pul niyat qiladi topadi ish niyat qiladi topadi xotin olaman ha topadi oladi erkak ha turmushga chiqaman yetadi har inson har narsaga niyat qilgan vaqtiga kelgan vaqtiga shuni topadi bu dunyoga niyat qilasa topasa, pulni topasa uyni topasa bog''uroqni topasan tijorat qilaman topasan xotin olaman topasan turmushga chiqaman topasa, topasa. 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 yaxshi niyat qilasan bu dunyoga topasan bunga yetasan allohni yo'liga yaxshi niyat qil bu yo'lga ham topasan yetadi har inson yetadi har inson topadi niyatga juda ham ahamiyat berish bizlarga shart shoh mashtab kattakon avliyo aytadiki niyating o'g'lim yo'ldoshing. Bizlarning rafiqimiz niyatimiz bizlarning yordamchimiz niyatimiz niyat yaxshi bo'lgan vaqtiga alloh barakat beradi alloh fath beradi ishimizni ochiladi hamma narsaga parvardigorimiz fayz barakani ato qiladi nimachu at yaxshi niyat yaxshi niyat qilish hammamizga shart salom qilasa yordam qilasa namoz o'qiysan zakot berasan hajga ketasan sool kelasan xizmat qilasan jamiyatga boshini maqsadiga msila qilasan yordam qilasan har narsaga islomga savob bergan vaqtiga bosh shu narsani birinchisi niyat niyatlarni yaxshi qilinglar Xolisan <laughs> <kali> lilloh qilinglar allohga ajr so'raylar allohni yo'liga qilinglar biron narsaga maqsadi gap biron narsaga niyat qilmanglar Men bunaqa qilaman topaman bunaoqa bunoqa Yo, allohni yo'liga niyat qil musulmon hammamiz. Alloh va iblisga, shaytonga jinga kofir munofiqga hojatini cho'qoradi, beradi ammo fazl rahmat bermaydi shayton shayton iblis iblis fosiq fosiq kofir kofir nimachu Allohning fazliga yo'q Allohning rahmatiga yo'q ammo musulmon yaxshi niyat qiladi ham maqsadiga yetadi ham fazlga yetadi ham rahmatga yetadi juda ham niyat katta narsa har inson namozni agar xolisalilloh o'qiga vaqtiga ajri juda ham katta biron narsa yo'q allohni yoniga u bandani yoniga biron narsa yo'q banda zamoniga namozni holisai o'qigan vaqtiga hech narsa yo'q duo qiladi duo oladi ammo riyo qilsa meni ko'rsalar mun rio qilganda maqsad ga baxshia boshqa narsaga bugahi judo ham yomon narsa bu namoz bo'lmaydi yaxshi niyat bizlarni amalimizga aloga yetadi aloga ketadi اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت الرؤوف الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين الله دو ان شاء الله با